Salom obunachilar. Bugun men sizlar bilan Hack Pro. Bugun sizlar bilan Minecraftda survival qilmaymiz. Maytda 19 ta youtuberlar bergan shartni bajaramiz. Bugun bizda bir donagina mehmonimiz bor. Bekko, salomlashib qo'ying. Hello YouTube ahli, sizlar bilan Bekko. Bugungi roligimizda Hack Pro bilan youtuberlar bergan shartlarni bajaramiz. To'g'rimi? Da. Menga Beko endi qilishimga yordamlashadi, chunki men bir o'zim bular qilolmayman. Birinchi bo'lib hozir kim o'qiy? Hozir to'xtang. Birinchi bo'lib hozir bolalar, hozir. Birinchi bo'lib kim shartini bajaramiz? Rezejonni Rezjonni Rezejonni Minecraftda bergan shartini bajaramiz birinchi bo'lib. 5 minut ichida toshli topor yasang degan. Ana bu yerda hozir 50 sekund bo'lgan, boshlaymiz. Ketdi. Boshladik. Boshladik. Like va podpisatsiya bosishni unutmanglar. Bor nariyoqqa. Beko hayda. Menda Like rahm. va podpisatsiya bosishni unutmanglar. Menda rahm. Men o'zim yasayveraman, tushundingizmi? Daraxt yo'q. Siz yasamang. Ha, mayli. Yasamang deganimda jim turing demadim. Narsa qilingdan. Men qayerga ketyapman hozir? O'lla, oson qilish, ha? 5 minut ichida. Ha, ja ko'p emasmi 5 minut? Nega? Ko'pda o'sha aytyapman, oson deb. Yani bu nima degan toshli topor, a? Da, toshli. Buyog'i buzib olaman, chunki bizga kerak bo'ladi. Like. Ketdi, ketdi, tez tez. Ost toshga urdik. Like va podpisatsiya bosishni unutmanglar. И Beko Player 7 ni ham kanaliga o'tib, like va podpisatsiya bosishni unutmanglar. Beko bugun menga juda ham katta yordam kerak. Chunki bir o'zim buni qila olmayman. Ataylabdan Bekoni chaqirdim. Hozir unda tepaga kovlash uchun qani tepaga? Tepa bu qani? Sal qiynalyapman bunda o'ynashga nega? Ha, Qani, qani, qani? sen uchun yangilikda. Qanaqa yangilik? Men yasab bo'ldim. Bo'ldi, men yasadim. Birinchi bo'lib Rezejonni shartini bajardik. Qansiz? Ha, u yerda daraxt chopib keldim. Men sizga toshli topor. Tosh ber ozgina, menga yetadi. O'zim yasab olaman. Oy. Kirkam. O, yasash o'lkan yo'qmi? Kirkingiz bormi? Yo'q, endi yasayman. O'shada, oy. Men sizga yasab beraman. Siz menga daraxt bering. Toshli kirka yasagansan, tap topor emas. O, Topor. topormidi? She didn't have to cut me off. I could never know we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger, and I feel so low. Ana topor ham yasab bo'ldim bo'lmasa. Ketdi. U topor ekan. U sal qopti. Bo'ldi bolalar, birinchi bo'lib Rezejonni shartini bajardik. Endi 18 ta youtuber qoldi. Sizga nima nima yasab beray? Toshing bormi? Nechta? Tasha menga. 3 ta qoldi. Menga daraxt kerak. Daraxt bering, men sizga Menga o'zi yasab toshli kirka yasab beryapman. ber. A, o'sha bering menga daraxt. To'xta, yarmini beraman. Bo'ldi, yarmini beraman o'sha. Tashlang. Bunda bo'lib bo'lmas ekan bu. Bo'lib bo'lmayapti-da o'sha. Oling siz, ana sizga. Ha, bo'ldi, rahmat. Arzimaydi. Taxtalik kirkang tasha. Toshni ko'proq yasak. Yo'q, ishlatib tashlang, ey, bekorga bo'lib ketmasin, ey. Yo'q, to'xta, uni ol. Nega? Yana bir youtuberda sharti bor edi. Nima degan? To'xtang, hozir o'qiychi. O'qichi. Yo'q, ikkinchi youtuber Nechtadir kirka yasang devdi. Ha, kim edi? Hozir topaman. Ruchka qani? Hozir. Olmasa toping 30 ta. 30 ta kirka yasang deyish degandi. 10 kun yasha. 5 ta waterproof. 30 ta kirka yasang topolmayapman. Ha, Redli yozgan ekan. Bo'ldi. 2. Rezerjonni ikkini o'chirib qo'y. Nega Rezejon? Ha, to'g'ri, qilib bo'ldik aytguncha. Rezejon qilib bo'ldik. Videoni to'xtatib turaman. Ular ikkinchi bo'lib Reddi yozgan. 30 ta kirka yasang, bo'lmasam ketdi. 30 ta. Boya kirkani olib qo'yding. Da, da, da. Nechta olib qo'ydim. kirka bo'ldi hozir? Menda Bitta, bitta, ikkita. Sizda 3 ta, men bilan 3 ta. Hozir to'xtang. Yasang men. Nechta degan? 30 ta. Voy, 64 ta ana, wow. Endi menga ana kerak daraxt. Versaklar oling. Siz o'zingiznikini oling, men o'zimnikini olaman. Bu yerda Minecraft eng zo'r tomoni nima edi? Haqiqiyga o'xshaydi. Yo'q. Ha? Umuman narsalar jon ketmaydi. Da, rostdan ham jon ketmas. Mani o'ldiragay. Urdi. Qarang. Suv zombiysizmi? O'ldirmaysizmi? O'rtog'ingiz urdi. Qani? Ay, ay. Seni urdimi u negr? Bo'ldi, U unday toyib suzadi, qara. Bilaman. Biz Ana, nega yotib qara. suzolmaymiz? Men suzyapman. Ha, bo'ldi. Biz suzolamiz aytmoqchi. 2 marta yurishni bosishing kerak suvni ichida. Bo'ldi, ovqat ketdi daraxt xatta bo'y. Ha, katta daraxt bor ekan. Ketdi. O'zi daraxt tanqis joyga tushib qolibmiz-da biz. Sal ovqat yig'ib yuring. Bola like va podpisa bosishni unutmanglar. Steve Beko o'zinikini o'zgartirmadi nomini negadir bilmadim. Kim meni YouTube'imni ko'rgan bo'lsa, men oddiy skinda ham video olganman. Skinsiz. Boring narag'a Zaynab, men daraxtimga bor. O'zing kelding meni. Men bir keldimmi? Men topdim. Aha, sen topding. Oho, men topdim. Sinsirashib gaplashaylik, asamizmi? Ey, haribdi. Daraxt yo'q, ey. Qulash kerak, ey, qo'y topish kerak. Ketdi. Ye, anqara Zombilar ketdi. tirnab tashlaydi hozir. Ketdi. Oh, ho, temir topdim, temir, temir. Hayda, Taxtang hayda. nechta? Nega ko'p? Uy qurib olaylik. Hozir Uy? bitta qo'y yo'q. Keyin unda g'ordan qurib tashlayman. Mini uy qurish kerak, mini. Hozir temirlar kovlab oling. Temir. Voy, yana shunaqa bo'lyapti. Ko'mir. Ko'mir oltin temir chiqdi. Oltin. Balki mana shu yerga kirib olamiz to'g'rilab, ha? Daymi? Fakel yasaymiz. Fakel qo'lga olsa yonadimi? Yo'q. Nega? Mod kerak. U bitta serverga, bitta mana shu ochasiz-u. Yangi nima edi nomi? Mir. Mir ochasiz, o'shanda любойda ishlayveradi. Mod qo'ysang bo'ldi, o'shanda ishlayveradi. Men o'shani aytyapman. Nechta dodi? 30 ta кирка yasash kerak. 30 ta кирка. Sizda 3 ta, ya? Sizda bitta, menda Aha, senda shunda 27 ta kerak, e? Ровно chiqmadi-yu, lekin 18 ta yasa olamiz. 18 ta? Hozircha? Hozircha 18 ta. Yasab tur unda hozir. 18 ga 3 21. Bizda 10 mana shuncha кирка bo'ldi. Oho, biz ko'mirdan boyib ketdik. Nega? Ko'mirni qara ko'pligini, tepaga qara. Menga ozgina taxta. O, o, uring, uring, uring. Voy, ena, yon. Buyog'ini yopmabman. Yoping, yoping. Boy bilan bo'lsa ham yoping. Bo'ldi, yopdim. Kimdir kelsa mana shundan urib tashlaymiz. Ikkita oyna bo'lib turadi. Ur, sola sol qil. Tiqdim. Och biqiniga sol. Tiqdim. Mana shu yerda kunimizni o'tkazamizmi? Da, noiloj. Hozir bizda 21 ta ko'mir bo'ldi. Yo'qoling ey. O'zim men qazyapman shuncha payt. O'sha men ham Ko'mirlar, sen qazyapman-da. o'lyapsan. Ozgina taxta ber, fakel yasaylik. Hozir. Fakel kerakmi? Ha. Taxtam yo'q. Taxta bor. Hammasini yasab yubordim-u. Nechta кирка bo'ldi hozir? Общий. 21 ta. Hozir 18 ta yasadim-da. 21 ta. Ha. Yana 9 ta qolibdi. O, skeletjon. Bu yoqqa kelma. Ha. Teshikda o'tasan. Ke. Ke. Ketsa bu kelyapti meni oldimga. Like va podpisa bosishni unutmanglar. Tez 80 ta qilinglar bolalar. Bittagina подписчик qoldi. Agar hozir kirganda o'sha 80 ta bo'lgan bo'lsa, Oy ko'mirlar kovlayapman. Tushyaptimi? Yes. Yes deydi. Tayyorga ayyor deydi. Inglizman-ku. Oh. Malas. En chiqaman. Qara, o'ynab beraman. Qarang, men зато tepadan chiqyapman. Qarang. Qarang, men nima qilyapman. Sen ko'chani tomosha qilyapsan. Kirib ber, bu yoqqa kel. Ey, iflos. Och. Och negr. Taxtadan qurganini qara, toshdan qur. O'zi yo'q. Pop, pip, pip, brat. Oy, ovqat kerak. Ey. Nega? Bitta лайфхак bor. Qarada, biz temirni eritamizda hozir. Pech yasa, pech. Yasa deydi, o'zi yasamas. O'zing ham yasadi. Men o'zim ham yasayveraman. Ish qilmayapsan. Ana u temirni qo'ymaydi. Senda temir bor. Pech qani? Mana turibdi-yu. Qoching. Ko'mir solib qo'ydim. Temirni qo'ysang bo'ldi. Uzr. Короче, Bir dona temirim bor. Ha, Uchta uchta. emasmidi? Короче, temirdan kirkami yoki anaqa chelakma yasaymizda. Ha? Chelak yasasak, zombi go'shtini yeymizda. Ha? Zaharlangandan keyin sut ichamiz. Jonimiz to'ladi, lekin zaharlanmaymiz. Ko'rdingmi, лайфхак da bu. Zaten men ovqatimni yeb tashladim. Ye, iflos. Men sizga. Hozir ham beraman. Shu. Mana bu junni nima qilaman, кожа ni keraksiz. Voy, creeper. Qoch! Voy, yopish kerak, yopish kerak. Qoching, men narsalar oldim. Loylar bilan yopib tashlayman. Qoching, qoching, qoching. Ye, uzr. Bo'ldi, нормальный. Tepani yopish kerak, bo'ldi. Tepani yopish kerak emas. Men ko'raman axir. Yo, 30 ta kirka nima qilamiz? Ozgina qoldi, yasaymiz. Ay, zaharlandi. Voy. Skelet. Temirdan nima yasay? Kirkami Uzr. yoki nima qilamiz? Топор. Mas кирка. Ye, свет o'chib qoldi. Свет pul tugadimi? Yo'q, pechkaniki o'chdi-yu. Sen pul tuga. Nima yasay? Qaysi biri yaxshi? Nega Mayli, men nima kirka yasa. yasolmayapman? Nega Temir menga kirka. chiqmayapti yasaydigan? Ha, aytgan. Temir кирка, ya. Yaxshiroq. Meni urma, jonim bir yarimta. Ey, temir кирка bilan sakkizta yana biza 20 tamidi temir кирка и bo'ldi. Biz anuni ham shartini bajardik. Nega? Chunki men sakkizta yana toshli кирка yasab yubordim. Sakkizta? Ha. Общий 30 ta. 30 ta bo'ldi, da. Oho, bo'ldi. Sizga ham o'tdi, ya. Dahshat ko'p кирка sizga ham o'tdi. Nima qilamiz endi bular? Ularni endi sotamiz. Kimga? Ke kamonchi, kamonchi ke. Kelma, o'ylasin. Ke kamonchi. Kamonim bo'lganda peshonasidan darcha ochardim. Ke kamonchi. Bos, yo'qol. Urma meni, jonim kamon. Meni ham urma. Bir yarimta jonim bor. U zombi go'sht yeb o'tiribman. Men zombi bo'ldim. Loy olishga. Ey, kelyapti anu kamonchi. Kamonchi kelyapti, yop. Teshigi yop. Ke kamonchi. Hatat. Kamonchi jon kamonchi. Hancha jon kamonchi. Men hamma кирка ni endi nima qilamiz? Lavaga tashlaymizmi? Rostdan nima qilamiz, ey? Baribir bu yerda кирка lar joni ketmaydi-yu. Mana shu o'shani aytyapman-da, nima qilamiz? Maytga tashib yuboraman, qoching hammasi. Hozir to'xta. Lava bo'lganda zo'r bo'lardi. Qoching. Temir кирка qolsin. Урон necha ekan? To'rt ekan temir урон niki. Uch ekan. Ha. Temirnikimi? Ha, temirniki uch, to'rt ekan. Toshniki 3. Tosh, temirniki to'rt ekan deganim. Tosh. Toshniki 3. Toshniki uch, taxtaniki ikki. Eh, hozir yomon bo'ldi borku. Короче, skelet turuvdi-da, Ha? yurib ketdi-da, keyin баг bo'ldi, yana oldingi joyiga turib qoldi. Voy, inang. Yo'q. Ya, tashing, tez tashing, haydi. Asamizmi? Bir to'da кирка. Mana shuni yopib tashlaylik endi tosh bilan. Qatdi. Hozir tashib bo'lgandan Zaryadkani keyin olib qo'yaveray. Tosh kovlaveray, ko'p bala. A? Qara. Tez tez qo'y topish kerak, e? Yopib tashlayapman men. Yopib tashladim, bo'ldi. O, bo'ldi, ertalab bo'ldi deyapti. Ko'chada yursak Qarang. bo'ladi. Yana kim beradi menga? Hozir bitta odamnikini bajardik, e? Ya, Bitta. ikkita. Kimniki? Reddi 30 ta кирка yasang. Reddiniki ham bo'ldi. Ikkita odamniki. Keyingi Keyin mana bu shart. 10 kun yashang dedi. Kim edi? Mana aytdi kim? Yo'q, mana bu uchinchisi. Uchmidi? 10 daqiqada 10 ta стак daraxt bunikini keyinroq qilamiz. Nega hozir kerak-ku bizga daraxt? 10 sak qilib olamizmi? Daraxt sal ko'proq joyga borish kerak. Да, to'g'ri. Mana Fezer 10 Minecraftda 10 kun yashang deb. Fezer.